Qadrdonlar, yana bir yuk mashinasiga propan qo'yib berganmiz. 100% gazda harakatlanadigan Shineray T30 modeli. Eng qizig'i, balondan ko'rsatishni boshlayman. O'ta akkuratli holatda, chiroyli suratda, plotniy bo'lib tushgan. Qarab turing. Ko'ryapsizmi? O'ta akkuratli holatda, plotniy bo'lib 60-70% ishlab turadigan datchilari bilan qo'yilgan. Armaturalarigacha original, hatto mana Atiker firmasiga tegishli. Balonimizning hajmi, nechinchi yil ishlab chiqarilgan, nechinchi yilgacha garantiya, 97 bo'lganligi. Eng qizig'i, mashinani o'ziga xos qilib qo'yganmiz. Aytganimdek, yuk mashina bo'lishiga qaramasdan 100% gazda harakatlanadigan Nordic italyanskiy reduktor. Suvlarini ham pechkalardan olganmiz akkuratni qilib, xudo xolasa. Fagomid original shlanka va одноразовый filtrlari. Eng qizig'i, buni injektori akalar, spakuli injektor. Xudo xolasa har qancha katta yuki bo'lmasin, bemalol istagan manziliga gazda xijolat qilib bo'lmagan holatida yetkazib bera oladi. Chunki spakuli YG2000 injektordan qo'yib berganmiz. Ishimizga bir baho berib qo'yasizlar, chunki imkon qadar har bitta mashinaga mehr berishlikka harakat qilamiz. Eng mazasi, aytganimdek, EOS 32 ga to'g'ri qo'yganmiz. Bilasizlar, ko'p holatda basiga 24 ga to'g'ri yoki bo'lmasam undan kichikroq bloklar bilan ham yurgizsa bo'ladi-yu. Biz bunga Inamarka turiga kirganligi uchun albatta EOS blokini qo'yib berganmiz, sportning injektorlari bilan birga. Mashinamiz hali yangi. Mana nima, nomer ham olinmagan. Pul-chatirlarni shu yerga qo'yib berganmiz. Bahorasi shu qo'yilgan zapchasimizga 1 yil kafolatni berganmiz. 1 yil servis xizmatlari bor. Mashina yangi. Aka bizni ijtimoiy tarmoqda ko'rib kelgan. Yaqinda Jack modeliga qo'ydik. Undan keyin Dongfengga qo'ydik. Endi Shinerayga qo'yib beryapmiz. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Albatta, har bir mashinani ot kuchiga qarab turib, parametrga xos ravishda hammasini o'ziga xos ravishda qo'yishlikka harakat qilamiz. Sifatli xizmatlar bo'yicha nomer qoldirib qo'yamiz. Kelaverasizlar.